Er xotin o'rtasidagi muhabbat, mehr qanchalik kuchli bo'lsa, Alloh taolo shu ikkalasidan shunchalik rozi bo'ladi. Sahobalardan birini o'g'li vafot etdi. Abkir o'rab qo'ydi, eri kechki payt ishdan keldi. Eriga aytmadi. Chunki erini dilini og'ritishni xohlamadi bu musibatli xabar bilan. O'g'lini o'rab qo'ydi. Eri keldi. O'g'ling qalay dedi, tinchib qoldi dedi. Haqiqatan tinchib qolgan edi. So'ngra o'zini zinatlab eriga ro'bora bo'ldi. Ular birga bo'lishdi. Tong yotganda eriga qarab turib bu sahobiy ayol, "Ey Abu Talha, agar qo'shnimiz sizga bir narsani omonatga berib, keyin qaytarib bering desa, g'azabingiz keladimi?" dedi. Eri yo'q dedi. "Unday bo'lsa Alloh taolo bizga ham shunday ish qildi" dedi. "O'g'limizni omonat qilib bergan edi, endi qaytarib oldi" dedi. Sabrni qarang. Sabrni qarang. Erini kelgan paytda diliga bir og'ir botadigan gapni gapirmasdan sharoitni bir yumshatib, yo'lini qilib tushuntirganligini qarang. Eriga bo'lgan muhabbatni, eriga bo'lgan sadoqatni, vafoni qarang. Abu Talha roziyallohu anhu bu xabarni borib payg'ambarimizga aytdi. "Ya Rasululloh, mana bunday ish bo'ldi. Ayolim mana bunday ish qildi menga nisbatan" deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Barakallohu lakuma fi laylatikuma. Alloh sizlarning bu kechangizni sizlarga barakotli qildi" dedi. Alloh taqdiriga rozi bo'ldi. Eriga bo'lgan munosabatni ko'ring. Mana shu kechada Alloh taolo bir farzandni taqdir qildi bularga. Bu farzand dunyoga keldi. Shu farzanddan 10 ta farzand tug'ildi. 10 tasi hofizi Qur'on bo'lib yetishdi. Chunki bular bir-biriga bo'lgan aloqasi Allohni iymonni taqozosi bilan bo'lgan aloqa edi. Bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'rishar edi. Toza iymoniy oila edi. Mukofotni qarang birodarlar. Alloh taolo insonni tabiatiga g'arizalarni joylab qo'ygan. Insonni tabiatida bir narsalarni talab qilishlik bor. Masalan, shirin taom yeyishlik, huzur, halovat, rohat, farog'at. Insonning tabiatida nima talab bo'lsa, shu talabni halol yo'l bilan qondirish yo'lini ko'rsatib qo'ygan. Mana shu talabni harom yo'l bilan qondirolgan yo'l ham bor. Katta jamiyani ustozlardan biri 40 yilmi, 30 yilmi ishlab, endi pensiyaga chiqadigan payti keldi. Haligi ustoz haqida shogirdlari, ana shu jamiyani jamoati juda ko'p yaxshi so'zlarni gapirishdi. Xayrlashuv so'zlarini eshitdi. O'zi haqida yaxshi bir so'zlarni eshitdi. So'ngra mana shu yig'inni oxirida mana shu qari ustoz o'rnidan turib aytdiki, kimnidir yaxshi ko'rishga o'zida ehtiyojni sezmagan hamda boshqalarni ham uni yaxshi ko'rishlariga ehtiyojni sezmagan kishi odam bolasi emas. Ya'ni odam bolasi bo'lsang, kimidir yaxshi ko'rishlikka ichingda bir ehtiyoj bo'lish kerak, kimidir yaxshi ko'rishing kerak. Va kimdir seni yaxshi ko'rishligini xohlashing kerak. Agar mana shu ikkala narsa senda bo'lmasa, sen odam bolasi emassan deydi. Biz kimidir yaxshi ko'rishimiz kerak va kimlardir bizni yaxshi ko'rishini xohlashimiz kerak. Biz nimani yaxshi ko'ramiz birodarlar? Ayollarimizni yaxshi ko'ramiz, molimizni yaxshi ko'ramiz, farzandlarimizni, amallarimizni. Lekin eng katta yaxshi ko'rayotgan narsamiz nima? Alloh. Muhabbatni eng oliy ko'rinishi nima biz uchun? Alloh taolaning diydori, Alloh taolaning roziligi. Bu shunday bir muhabbatki, Allohga bo'lgan muhabbat. Bu tugab qolmaydi. Boshqa har qanday narsaga muhabbat qo'ying, tugaydi u narsa muhabbat. Odamni yaxshi ko'rsangiz, odam o'ladi. Ammo Allohga bo'lgan muhabbat birodarlar, o'lganimizda yerda taydi biz bilan birga bo'ladi. Qiyomat kunida biz bilan birga bo'ladi. Jannatga siz bilan biz olib kiradigan muhabbat bo'ladi. Mana qanaqa muhabbatga intilish kerak. Hikmat. Haromning ustiga qurilgan muhabbat ozayishga qarab yuradi. Iymon ustiga qurilgan muhabbat o'sishlik tomonga qarab yuradi. Ibn Abbos roziyallohu anhu Oyisha onamizga shunday degan edi kunlarning birida. "Kunti ahabba nisa'i nabiy sallallohu alayhi vasallam ilay. Va lam yakun rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuhibbu illa toyiban." Ibn Abbos, Abbos ibn Abdul Muttolibning o'g'li, bu ummatning eng bilimli kishisi.
Rasulullah ötüp etkenden keyin Ayşe anamızın aldığı kelip ayet yaptı ki, siz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin en sevimli ayalı ediniz. Rasulullah fakat pakize nasan yakış görerdi dedi. Sizi yakış gördü mü? Demek siz pakize ediniz. Nemen yakış görüşlük peygamberimiz getirdi keledi. Pakize nasan. Şimdi peygamberimiz bu ayalını fakat güzellik için yakış gördü mü? Nemesi için yakış gördü? Kemalı için. İlmi için, hulku için, Allah'a bugün muhabbeti için. Bana şu nesasını yakış görüşlük, ayol kişi deyge, peygamberimizin yaraşar edin. Biz ülkeler, buraya uylanmak için bulsak, nemesini yakış görüp uylanıyor biz, bir karab koyuyorlar. Husnunu mu, atasını mı, nesil nesabını mı, yok ki dinini mi? Eğer biz bir kızga, onu dini için, hulku için, ahlakı için, etikadı için yakış görüp uylansak, İnşallah bu muhabbet buradalar. Ölgünümüz sesi bulan biz bulan yanımızda türedi. İbn Abbas devam etedi. Ayşe anamızı yapırıp durup. Seferde sizin mançakız yok alıp kaldı. Peygamberimiz seferlerde bir Ayşe anamızı bulan çıkkanı da bir cahaya oturuşkanı da mançakız şüphe oladı. Şu mançakını Resulullah istedi, sahabalar istedi. Namaz vakti ötüp getip kaladı. Su yok. Şimdi Allah da Allah Fateyem memu saiden tayyibe su top olmasangiz, pokiza tuproq bilan tayammum qiling dedi. Bu Oysha onamizning barakotidan bo'ldi. Oysha onamizga mana shu munchoqning yo'qolishligi ummat uchun yengillik bo'lgan tayammum degan ruxsatni berdi. Sizning sababingizdan, barakotingiz sababli musulmonlarga yengillik, tayammumga izn berildi dedi. Yetti osmon ustidan sizni pok ekanligingiz haqida Qur'onda oyatlar nozil bo'ldi. Masjidlarda Qur'on o'qilarkan siz haqingizda tushgan oyatlar kecha kunduz qiyomatgacha tilovat qilinadi dedi. Oysha onamizni fazilatlarini gapirib ketdi. Maqtab ketdi. Shunda Oysha onamiz ya Ibn Abbas da'ni minka ya Ibn Abbas bo'ldi qiling dedi. Bo'ldi qiling. Fa vallohi lavadittu anni kuntu nasiyan mansiya. Ey Ibn Abbas qo'ying bu so'zlarni. Bas qiling. Siz meni maqtashingizdan butunlay unutulib ketilishini xohlab qoldim dedi. Ya'ni muxlis odam odamlarning maqtovini kutmaydi. Muxlis odam qilgan ishini ko'z-ko'z qilmaydi. Ko'z-ko'z qilmaydi. Muxlis odam qilgan savobli ishini bekitadi. Xuddi ayb ishini bekitgandaqa. Chunki savobini kamib qolishligini xohlamaydi. Muxlis kishini qalbiga odamlarning maqtovi sig'maydi. Maqsadi bo'lmas. Ha, maqtasa maqtaursin, lekin bu maqsadda qilmagan bu odam. Allohning roziligini deb qilgan bo'lar. Alloh qabul qilsin. Inson 3 ta narsani yaxshi ko'radi. O'zini vujudini, badanini, navini, o'zini nasl-nasabi zurriyotini va zikrini, nomini. Vujudini, navini hamda o'zini nomini. Alam nashroh laka sadrak. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ Ey Muhammed, biz sizning qalbingizni keng munavvar qilib qo'ymadikmi? Va biz sizdan yelkangizni ezib turgan og'ir yukingizni olib qo'ydik va biz sizni zikringizni, martabangizni baland qilib qo'ydik. Vujudni davomiy qolishligi yeyish ichishlik bilan bo'ladi. Tanamizni qolishini xohlaymiz, yeymiz, ichamiz. Navimizi, zürriyotimizni qolishini xohlaymiz. Bu nima bilan bo'ladi? Uylanishlik bilan, farzand qoldirishlik bilan bo'ladi. Endi zikri nomini qolishi nima bilan bo'ladi? Allohni tanishi bilan, unga taatda bo'lish bilan, qilgan savobli amallari bilan. Agar bizni zikrimiz qolishini xohlasak, birodarlar, Allohning hukmida mustaqim turaylik va savobli ishlarni ko'proq qilaylik. Mana shu masjidda masjid bo'lib qolishiga sabab bo'lgan qancha odam bo'lsa, necha yillar o'tar. Falonchi falonchilar turgan shu ishni boshida. Bu bino falonchiniki edi deb turib, odamlar faqat nima bilan eslaydi? Mollatosh qozini ko'priga. Mama Yusuboyotani masjidi. Boqiy masjidi. Qaraylarda bu odam ko'prik sop qolgan ekan. Bir odam masjid sop qolgan ekan. Kattalar bilasizlar, necha yil oldi shularga? Necha yil o'tib ketganiga bularda? Demek burada zikri kaldı. Eğer siz bilen bize zikrimiz kalışını haklasak, adamlar bize yakşiliği bilen esleşliğini haklasak, savablı işlerini köprü akıl işleki haris bulaylık.
Aqulu qavli hada ve estağfirullah li ve lekum. Assalamu aleykum ve rahmetullah.